Assalomu alaykum, akalarim, yaxshimisizlar? Garantiyali mashinamizga propan установка qilib berdik. Bunga qo'yiladigan запчасть lar bilasizlar. 1.5, 1.5 turbina, 147 ta ot kuchiga ega. Bunga многофункциональный miya qo'yganmiz, MNS 32 ga 4. Xo'p, Nordic reduktorimiz, итальянский shlankalari bilan полный injektorimiz rail bo'lgan, originali, подделка si emas. Xo'p, orqa qismlariga ham аккуратный qilib ballonni 61 taligidan qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, kimga shunaqangi sifatli xizmat kerak bo'lsa, и keyin bizda bilasizlar, yangilik qilganmiz. Mana заводской da tekis turadi hamma yog'i. Orqasi juda katta buni. Telefon nomerlar qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelsanglar bo'ladi. Xo'p, yangilik qilganmiz, akalar. Nasiya savdoda. Bemalol telefon qilsanglar, Andijonda ham, Toshkentda ham установка qilib beramiz, xudo xohlasa. Toshkentdagi manzilimiz Qo'yliqda, Seven Tuningda, akalar.